O, zo'r. Ha, dada. Qayerda yuribsan? Disk olib kelganman, uyda birga kino ko'ramiz, tez kel. Bo'l, xo'p. Qanaqa kino ko'ramiz? Qaysidir chumo qayerdadir yoqib yuboribdi-da. U chumo. O'shaning uchun san chumoga aytaman-da, olov bilan o'ynashmadim. Qachon o'ynadim? Nima kino ko'ramiz? O'g'lingiz nima ish qilganini bilasizmi? Nima qilibdi mani o'g'lim? Mana. Hech narsa qilmagan-ku. Ye, tavba qildim. Kamon o'ynab qadab qo'yibdi. Qarasangiz bo'lmaydimi bolangizga? Tarbiya bering o'tirgandan ko'ra. Qanaqa otasiz? Qanaqa disk deganmi? Dada, bugun nima kino ko'ramiz? Shu bugungi qilgan ishing uchun uxlaysan. Men ko'raman kinoni. Пойдем в спальню твоих родителей. Нет, иди сюда. Садись. Ye, o'g'limni ustozi, tinchlikmi? Keling. Tinchlik emas. Bu o'g'lingizga qanaqa tarbiya beryapsiz? Maktabda sinfdosh qizini o'pyapti. Nima? Mani o'g'limmi? Ha, yo'q, siz o'g'lingiz emas, qo'shningiz o'g'li. Sizni o'g'lingizni sizni oldingiz keldimi? Bir tarbiyasiga qarasangiz bo'lmaydimi? O'zi uyda nimalar bilan shug'ullanyapti o'g'lingiz? Shu men bilan har kuni kino ko'radi. Demak, kinolar buzayotgan ekan tarbiyasini. Undan ko'ra bir manfaatli, ma'rifatli ko'rsatuv qo'yib bering o'g'lingizga. Dada, bugun qanaqa kino ko'ramiz? Zakovat ko'ramiz. Voy, zakovat nima edi u? Hozir ko'rasan, yur. Qalay ko'rsatuv ekan o'g'lim? Zo'r. Yoqdimi? Ya, o'g'limni ustozi, keling. Kecha nima ko'rdinglar? Ha, shu kecha aytganingizdan keyin ko'rsatuv zakovat ko'rdik. O'g'lingizdan so'rayinchi, bugun rasm darsida nima chizibdi? Kecha men uxlagandan keyin nima ko'rding? Yo, zakovat. Titanik.